Hurmatli dinlovchi, omborlashtirish logistikasi fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi: davriy harakatlanuvchi ortish yurish mashinalari va qurilmalari. Reja: mexanik yuklagichlar tasnifi, vilkali elektr yuklagichlarning tuzilishi, vilkali yuklagichlarning almashinish, yuklab olish moslamalari. Mexanik yuklagichlar g'ildirakli yoki zanjirli, o'zi yurar elektr dvigatellardan yoki ichki yonuv dvigatellardan harakatlanuvchi mashinalardir. Elektr dvigatellardan harakatlanuvchi mexanik yuklagichlar elektr energiyani o'zida joylashgan akkumulyator batareyalaridan yoki yumshoq kabel orqali tashqi elektr tarmog'idan oladilar. Ichki yonuv dvigatellari mexanik yuklagichlari karburatorli yoki dizel dvigatelli bo'lishi mumkin. Harakatga keltiruvchi energiya manbasiga ko'ra mexanik yuklagichlar elektr yuklagichlarga va avtoyuklagichlarga, ishchi organlarning konstruksiyasiga muvofiq esa vilkali va kovushli yuklagichlarga bo'linadilar. Vilkali yuklagichlarning asosiy ishchi organi vilka bo'lib, uning yordamida yuklagich donali yuklarni o'ziga olib, bir joydan ikkinchi joyga eltib beradi. Shuningdek, vilkali yuklagichlar kovush, grefer va boshqa ilib oluvchi qo'shimcha almashinish moslamalari bilan ham jihozlanishi mumkin. Bir kovushli yuklagichlarning asosiy ishchi organi kovush bo'lib, asosan sochiluvchan va to'kiluvchan yuklarni harakatdagi sostavlarga ortishda ishlatiladi. Lekin bir kovushli yuklagichlar ham boshqa turdagi ilib oluvchi qo'shimcha almashinish moslamalar bilan ham jihozlanishi mumkin. Vilkali elektr va avtoyuklagichlar universal va maxsus turlarga bo'linadilar. Universal vilkali yuklagichlar normal turdagi va yuqori manevrli kichik gabaritli rusumlarda ishlab chiqariladi. Normal turdagi yuklagichlar barqaror bo'ladilar va burilish radiuslari kattaroq bo'lishi bois yuqorida tezliklarda harakatlanishi va yukni ko'tarishi mumkin. Hamda bunday yuklagichlar ancha yuqori balandlikka yukni ko'tara oladilar. Normal turdagi yuklagichlar elektr sig'imi katta bo'lgan akkumulyator batareyalari bilan jihozlanadilar. Kichik gabaritli, yuqori manevrli, vilkali elektr yuklagichlardan tor, tang, tiqilinch ombor sharoitlarida ishlashda va yopiq vagonlarga yuklarni ortish va ulardan yuklarni tushirishda foydalaniladi. Bu yuklagichlar kichikroq gabarit o'lchamlariga ega hamda ularning harakatlanish va yuk ko'tarish tezliklari kamroq. Kichik gabaritli yuqori manevrli vilkali elektr yuklagichlarning burilish radiuslarini kichik bo'lishi tor va tang ombor binolari hamda yopiq vagonlar ichida ularni epchillik bilan harakat qilishini ta'minlaydi. Yuklarni uzoq masofalarga tashiydigan vilkali transport yuklagichlarini g'ildirak bazasi keng, g'ildiraklari pnevma mashinali, harakat tezligi yuqori va dvigatel quvvati katta bo'ladi. Vilkali yuklagichlarning ishchi organlari yuklagichlarning oldi qismida va yon qismida joylashgan bo'lishi mumkin. Elektr yuklagichlarni nominal yuk ko'tarishi 1 tonna, 1.25, 2 tonna, avto yuklagichlarni 1 tonna, 2 tonna, 5, 10 tonna va hatto 25 tonnagacha yuk ko'tarish balandligi esa 1.8, 2, 2.8, 3 va 4.5 metrgacha bo'ladi. Vilkali yuklagichlarni tashqi gabarit bo'yicha eng kam burilish radiusi ularning manevridagi katta ahamiyatga ega bo'ladi.
Bu radiuslar elektr yuklagichlar uchun 1.1 metrdan 3.5 metrgacha, avto yuklagichlar uchun esa 1.7 metrdan 7.5 metrgacha tashkil etadi. Bir qovushli yuklagichlar frontal, yarim buriluvchan va traktor kurakli turlarga bo'linadilar. Frontal yuklagichlar oldi tomonidan qovushni yuk bilan to'lg'azib, oldi tomonidan qovushdagi yukni to'kadi. Yarim buriluvchan yuklagichlar esa oldi tomonidan qovushni yuk bilan to'lg'azib, yon tomoniga qovushdagi yukni to'kadi. Yopiq vagonlarda va tor tang ombor binolari ichlarida ortish tushirish va ombor ishlarini bajarishda kichik gabaritli EP103 va EP106 elektr yuklagichlardan keng foydalaniladi. Bu rusumlarning bir-biridan farqi shuki, EP103 yaxlit shinali bo'lsa, EP106 pnevmatik shinali bo'lishidadir. Yuk ko'tarish mexanizmi teleskopik ramadan, ko'taruvchi gidrotsilindrdan, aravachadan va unga mahkamlangan vilkadan, plastinkali zanjirdan hamda g'altaklardan iboratdir. Yuk ko'tarish mexanizmining aravachasi ko'taruvchi gidrotsilindrning plunjeri kallakchasiga o'rnatilgan, g'altaklardan aylantirib o'tkazilgan plastinkali zanjirlarga osib qo'yilgan. Demak, ushbu rasmda biz vilkali elektr yuklagichni ko'rishimiz mumkin va ularning asosiy qismlari. Elektr yuklagich gidravlikali oyoqda va mexanik qo'lda to'xtatish tuzilmasi bilan jihozlangan. Gidravlikali oyoqda to'xtatish tuzilmasi harakatlanuvchi g'ildirakka, qo'lda mexanik to'xtatish tuzilmasi esa harakatlanuvchi dvigatel o'qiga ta'sir etadi. Oyoqda va qo'lda to'xtatish tuzilmasi harakatga kelganida elektr yuritmaning boshqarish zanjiri avtomatik tartibda uziladi va elektr dvigatel ishlashdan to'xtaydi. Demak, bundan tashqari turli xil davriy harakatlanuvchi ortish tushirish mashinalari bor. Demak, chet el tajribasidan kelib chiqqan holda mana bunaqa omborli traktor va platformalar ishlatiladi. Bular asosan demak, ombor ichida yuklarni tashishda yoki hattoki shu aeroportlarda va boshqa demak yuklar tashiydigan joylarda ko'rishimiz mumkin. Yoki mana bunaqa turdagi yuklagichlar. Demak, mana bu ishchi organi hisoblangan vilkasi, demak, yon tomonda joylashgan. Ana elektr aravacha. Demak, bundan tashqari ombor turida yuklar, ombor ichida yuklarni turiga qarab, demak, ushbu ortish tushirish mashina va mexanizmi yuk ilib olish moslamasini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Demak, elektr va avto yuklagichlar har xil tez almashadigan yuk ilib olish moslamalari bilan jihozlanish mumkin. Bu moslamalar yuk ko'tarish mexanizmi aravachasining plitasiga vilkaning o'rniga o'rnatiladi. Demak, shu rasmda biz turli xil yuk ilib olish moslamalarini ko'rishimiz mumkin. Demak, xodalarga, g'olalarga, donali yuklarga, demak, qandaydir sochiluvchan yuklarga va shunga o'xshash turli xil yuklarga yuklarni ortish tushirish uchun mo'ljallangan yuk ilib olish moslamalari. Hurmatli tinglovchi, ushbu ma'ruza bo'yicha beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.